Mana sichqoncha. Mana. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishda davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba, payshanba kuni signal berganmiz va 11 ta oldik. O'rtoqlar, bizda oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishda davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni подписка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishda davom etamiz. Charchamada sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signal berishda davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba, payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizda oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biz Bo'la. hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishda davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni подписка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishda davom etamiz. Charchamada sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signal berishda davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba, payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizda oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishda davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni подписка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishda davom etamiz. Charchamada sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishda davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba, payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizda oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishda davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni подписка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishda davom etamiz. Charchamada sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishda davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba, payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take Soqolli aka. Buni ketkazishni xohlamayman. 500 million. 500 ming pulim bor. Yo'qol, shuning uchun. Profit oldik. O'rtoqlar, bizada oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar, Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishni davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni поддержка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishishni davom etamiz. Charchamasa, sog' bo'lsin. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishni davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba. Payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizada oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar, Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishni davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni поддержка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishishda davom etamiz. Charchamada, sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishni davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba. Payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizada oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar, Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishni davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni поддержка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishishda davom etamiz. Charchamada, sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishni davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba. Payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizada oldi qochdi gaplar yo'q. Xohlasanglar, Telegram kanaliga qo'shilinglar. Chunki biza hech qanaqa bir informatsiya bermoqchi emasmiz. Просто signallarga qarab bizga baho berishlaringiz mumkin. Hafta davomida biz signallar berishni davom etyapmiz. Sizlar kirasizlar, hafta davomini oxirida biz master klass uyushtirmoqchimiz. Sizlarni поддержка lar bilan. Keyin signallar qanaqa ideya bilan kirganligini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Agar Telegram kanalimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi tugma orqali qo'shilib olishingiz mumkin. Qanaqa ideyalar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishishda davom etamiz. Charchamada, sog' bo'ling. Bugunni o'zida to'rtta signal, to'rtta take profit. Hafta davomida signalni berishni davom etyapmiz. Bugungi kunimiz payshanba. Payshanba kunigacha 15 ta signal berganmiz va 15 ta take profit oldik. O'rtoqlar, bizada oldi qochdi gaplar yo'q.